Hozir men mushoiramizga mahfalimizning jajji ishtirokchilarini da'vat qilaman. Eng avvalo Mehriyajon o'z ko'ngil izhorlarini sizga iroda etadilar. Assalomu alaykum, Navruz muborak bo'lsin hammaga. Katta rahmat. Endi undan ham jajji ishtirokchimizni men bu mushoiraga da'vat qilaman. Ismingizni ayting. Muqaddasa. Muqaddasa, bugungi mana shunday go'zal bayramimizga siz qanday sovg'a keltirdingiz? She'r. She'r keltirganlar. Hozir mana shu she'rga quloq tutamiz. Oq bulutlar yoyib osmonga, sumalaklar solib qozonga, rizq tarqatib butun jahonga. Karang karang Navruz kelmoqda. Navruz muborak. Katta-katta rahmat. Mana yana bir bor jajjigina mana shu shirin toylardan Navruz kelgani sizlarga yana bir bor e'lon qilindi.